Porloq gilam yuvish korxonasi bilan mana biz 2 yildan beri davomida ishlaymiz. Ularning ishi juda ham ajoyib. Mana gilamlar Baxtli oila to'yxonasining gilamlarini chiroyli yuvib berishyapti. Bularga katta rahmat. Nasib bo'lsa bundan keyin ham olg'a ishlashga siz bilan harakat qilamiz. Nasib bo'lsa mana gilamlarimiz bilan ochilgan, juda chiroyli holatda. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, mana shu Bahodir akamiz bilan aloqaga chiqaverasizlar. Ishlari halol. Mana bir emas 20 ta yigitlar xizmatga, endi o'zlaringiz o'ylashingiz mumkin, ozgina yigit yo'q, hamma oyoqqa turibdi, xizmatlar birgalikda qilamiz. Har doim Bahodir aka bilan ishlashga tayyormiz. Olg'a. Mana bizlar Ramazon oyida hozir 20% chegirmani davom ettirmoqdamiz. Xudo xohlasa, to'yxona, restoran, katta tashkilotlarni hammasini hamkorlikka chaqirib qolamiz. Rahmat, sog' bo'linglar. Biz Baxtli oila to'yxonasining gilamlarini to'liq yuvib tugatdik. Endi navbat mebellariga. Mebellarni ham joyida yuvib beramiz. Bizni kuzatishda davom eting. Jarayonlarni sizlar bilan bo'lishib boramiz.